Subhanallah. Tolam bor ekan uni qaranglar, bu tolni ko'rsam o'zimizni O'rta Osiyo o'zim esimga tushib ketadi. Mashalloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana hozir ko'rib turganlaring bu Germaniyani shimoliy shahardagi xos musulmonlarni qabristoni. Mana shu ko'rib turganlaring mana shu ko'klik joy. Bu yerga musulmonlarni dafn qiladi. Bu yuraydigan yo'li. Mana ko'rganlaringizdek mana. Bu yerda holi musulmonlar holi ko'milgan yo'q. Bu tarafta musulmonlar ko'milgan, lekin tayyor joylari sizlarga olib harakat qilyapman. Mana ko'ringlar, mana bu yerga dafn qilinadigan joy. Bu tarafta yurishadi. Hozir inshaalloh sizlarga musulmonlarni qabrini ko'rsataman inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatulloh. La ilaha illalloh Muhammadun rasululloh. Aziz musulmonlar, har bitta inson o'lguvchi. Prezidentmisan, ministrmisan, boymisan, kambag'almisan, hamma o'lguvchi. Hattoki Allohning rasullari o'lgan va biz ham o'lguvchimiz. Hech qachon o'limni esdan chiqarmaylik. Har kun o'limni eslab turaylik. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bizni ko'proq qabristonga ziyorat qilishlikka amr qilganlar. Nima uchun? Qabristonga kelib biz oxiratni eslaymiz. Mana shu ko'rib turgan joylaring mana chetda musulmonlar dafn qilingan. Qabrning ichida musulmon qanday yotibdimi, uni vallohu alam Allohning o'zi biladi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam hadislarda aytadilarki, musulmon dafn qilingandan keyinsiga unga duo qilinglar dedi. Chunki hozir undan so'raladi dedi. O'shaning uchun aziz musulmonlar, qaysi musulmon dafn qilingandan keyinsiga bid'at ishni qilmasdan o'sha o'lgan musulma opami, musulma akami u kishini haqqiga duo qilaylik. Alloh taolo uni unga qabr azob bermasin. Qabrdagi savollarga Alloh taolo yengil qilsin va chiroylikni savollarga javob berib, jannatlarni hidini hidlab yotishlik nasib etsin. Amin ya robbil alamin. Mo'minlar, mana hozir ko'rib turganlaring men shu Germaniyadagi musulmonlarni qabristonidaman. Mana ko'rib turibsizlar. Subhanalloh. Endi ko'p olimlar ixtilof qilgan. Subhanalloh, bu juda ham katta dolzarb mavzu. Musulmonlarni kufr davlatga ko'msa bo'ladimi? Yo'q, ko'msa bo'lmaydimi? Xristianlarni qabristoniga ko'msa bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydimi? Bu juda ham katta masala. Mana bu o'ng tarafda ko'rganlaring bitta xristianlar ko'milgan, chap tarafda musulmonlar ko'milgan. Subhanalloh, bu juda ham qiyin masala. Olimlarda aytishlaricha musulmon kufr davlatga ko'milmasin dedi. Iloji boricha islomiy qabristonga musulmonlarni qabriga musulmon ko'milsin degan. Lekin bitta savolimga men javob topa olmadim. Nima uchun Yevropada musulmonlarda huquqi bor? Masalan, masjidlarga qurishga ijozat bergan. Hajga borish katta svoboda, umraga borish svoboda, ochiqlar yo'q. Lekin nima uchun xos musulmonlarda qabristoni yo'q? Masalan, bu yerda musulmonlarda qabristoni 3 metr, 4 metr yursalari, bu yerda xristianlarda qabristoni bor. Yana shunday shaharlari borki, bir tarafta yahudiylar ko'milgan, bir tarafta xristianlar ko'milgan, bir tarafta musulmonlar ko'milgan. Inshaalloh o'sha videoni olib sizlarga ko'rsataman. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Germaniyada hamma narsa qimmat. Hattoki odamni dafn qilish juda ham qimmatga tushadi. Lekin alhamdulillah har bitta musulmon ko'milsa yuzlarini qiblaga
uğraşıp kıble tarafı koymuşlardı. Ularda inşallah sizlere o şey videolarda koyamam. Müslümanda gusül kılıp, kafanlar gruplarda koymuşlardı. Lekin nima uchun gruplarda ko'mishadi? Bularni aytishlaricha Germaniyada namlik ko'pligidan o'shaning uchun musulmonlarni ham grupni ichiga ko'mishadi. Lekin la yajuz musulmon kishini hech qachon grupda ko'mish mumkin emas. Illa bir sabablar bilan degan olimlar. Sabab bilan qanday? Agar subhanalloh oyoqlari uzilib ketgan bo'lsa ya'ni insonda titilib ketgan bo'lsa, o'shani tobutga ko'msa bo'ladi degan. Lekin odam sog' o'ilgan bo'lsa, o'sha xristianlarga o'xshab o'zlaringni ko'mmanglar, o'shalardan bo'lasizlar degan. Lekin na iloj musulmonlar, muhojir deb bo'lgan musulmonlar yashagandan keyin sizga bularni shunaqa ko'mdirishga majbur qiladi. Lekin Yevropa juda ham katta. Bu faqat Germaniyadagini aytaman. Albaniya bor, Makedoniya bor, egdagi musulmonlar grupta ko'milmaydi. Kafanlab, kafanda ko'miladi, bekrop ko'miladi. Yana shunaqa sistemaki Germaniyadaki, subhanalloh. Masalan, meni birorta qarindoshim bo'lsa, agar men qabristonga kelmay qolsam, 1 oymi, 2 yilmi, 3 oymi kelmasam, o'sha ofislarda mana shu qabrni egasini topish uchun mana shunday ko'p narsada yozib qo'yadiki, mana shu o'lgan kishining qarindoshi yonimizga bir marta murojaat qilsin deydi. Masalan, men keldim, o'qiymanki, eqa borib murojaat qilishim kerak. Nima deb murojaat? Masalan, men boraman, men akamdimi, qabrda shunaqa narsani ko'rdim. Boraman. Aytadi. Qabrda deydi, masalan, kamchiliklari bor deydi. Nalog to'lashi bor. Eshitdim, bu yerda 30 yilga 2000 yevro berishar ekan. Keyin juda ham qimmatga tushar ekan. Bironta gullar eski bo'lib qolgan bo'lsa, gullarni tozalash kerak ekan. Subhanalloh, bu o'zi islom shariatida yo'q. Subhanalloh, jannatul baqini qaranglar. Haqiqiy islomiy davlat, islomda hikmati bor, lekin biz Yevropada biz Yevropani o'zlaring bilasizlar. Bunaqa ham O'rta Osiyoda ham juda ham ko'p. Endi biron narsa kir bo'lgan bo'lsa, bironta baklashkalar bo'lsa, yo'mrota gullar qurib qolgan bo'lsa, shularni tozalashlikka bular chaqiradi. Kelinglar, qabrni tozalanglar. Agar qabrni tozalamasanglar, biz o'zimiz tozalaymiz deydi. Bu katta pul, katta pul ekan. O'shaning uchun ko'p joylarda ko'rdim mana shunaqalarni yozib qo'ygan. Hattoki yosh bolalarning qabristonida ham, va albatta yosh bolalarning qabristonida u yerlarga ham shunaqa yozib qo'ygan. Assalomu alaykum. Mana shu ko'rib turganlaring yosh ballarning qabristoni. Hattoki yosh ballarning qabristonida ham o'sha egalari kesilib o'shalarni yozib qo'ygan. Mana. Har bitta qabrning egasi kesilgan ekan mana. 1 2 3 4 5 mana shuqa iltimos degan mana shu qabrni egasi yonimizga kelsin degan. Subhanalloh. Yosh ballarni qaranglar, subhanalloh. O'shaning uchun biz ham o'limni eslab turaylik. Har bitta odamni boshiga o'lim keladi. Subhanalloh, subhanalloh. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Subhanalloh, la ilaha illalloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh.